Assalomu alaykum azizlar, aziz ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, xush kelibsizlar. Mehmonimiz Toshkentdan aktivist o'zining ukasi. Qani mana shu yigitcha aktivist o'zining ukasi bo'ladi. Ukam, xush kelibsiz. Qalay bizning tumanimiz, yoqdimi sizga? Yoqdi. Do'konlarni endi mahsulotlar yetmaganda insonlar juda ham insonparvar, yaxshi. Ha, kamchiliklar bor, hamma joyda kamchilik bo'ladi. Kamchilik bor, lekin odamlarga gap yo'q, juda mehmondo'st, kelish taklif qilaman. Xullas, azizlar, bu yigitchani ijtimoiy tarmoqlarda ko'pchilik kuzatadi, YouTube tarmog'ida ham, Facebook tarmog'ida ham. Hattoki biz ham kuzatib muxlisimiz. Bu yigitchani olib borayotgan faoliyati hech qanday bir tadbirkorni do'koniga kirib negativ izlash emas. Maqsad iste'molchilar huquqini himoya qilish, xolos. Mahsulotni sirog'a o'tib ketgan bo'lsa, tadbirkor to'g'ri qabul qilsa, masalan, uchun mana ukamiz ham hech qanaqangi bir e'tiroz bildirmaydi-da. Buyoq kirib turib, sifatsiz emas, sirog'a o'tgan mahsulot yoki sirog'a belgilanmagan mahsulotni ko'rsatsa, tadbirkor to'g'ri qabul qilib uni. Qonuniy yechimi qanaqa qonuniy yechim? Mana shu mahsulot olgan dastlab shiyiga qaytarib berib yuborsa, u tadbirkor ziyon qilmaydi. Har safargi mahsulotini sifatini nazoratga olib tursa bo'ldi. Faqat e'tiborli talab qilinadi. E'tibor bo'l, boshqa hech narsa yo'q. Ukam, biz ijtimoiy tarmoqda tanishmiz. Facebookda Shakir Xandavletov degan profilni yuzaman. YouTube tarmog'ida ham Paxta otlar jamoatchilik nazorati, Telegram kanalimiz bor, Paxta otlar jamoatchilik nazorati. Ukam, xush kelibsiz. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, birontasi xafa qilgan bo'lsa, men shu Paxta ot tuman xalqi nomidan kamtarona uzrimizni so'raymiz. Hamisha mehmonga kelib turing. Siz kabi xalqparvar, xalqning g'amini yeb, kamchiliklarni ochiq tanqid qiluvchi tanqidchilarimiz ko'paysa, tanqid bor joyda rivojlanish bo'ladi, o'sish bo'ladi. Shunday yosh yigitlarimizni ko'rib, to'g'risi havas qilamiz, ko'zlarimiz quvnaydi. Ukam, men xursandman siz bilan tanishganimdan. Mana rasman ukamiz bilan tanishib, yuz ko'rishib turibmiz. Uka, yana bir bor xush kelibsiz. Yana bir bor keling, xudo xolasa mehmon bo'lib, o'zingiz faoliyatingizdan tashqari holatda keling. Xudo xolasa yoz kunlarida rosa cho'miladigan joylar bor. Mehmon rosa turistlar keladigan joylarimiz bor, o'ziga tortadigan hududlarimiz bor. Kelsangiz, xudo xolasa Paxtaobod tumani xalqi sizni chin dildan qalbini ochib mehri bilan kutib oladi. Xudo xolasa, uka salomat bo'ling, xalqni xizmatida aslo charchamang. Xudoning panohida bo'ling, ota-onangizni baxtiga sog' bo'ling. Yanada faoliyatingizga nima desam bo'ladi? Kengroq, yanada chuqurroq yondashing. Maqsadingiz oliy. Ko'pchilik yomon ko'rsa ham, ba'zilar negativchilar ham ko'rsa ham, menga yoqasiz va boshqa yurtdoshlarimizga yoqasiz degan umiddaman. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.